Hammaga assalomu alaykum jononalar. Bugun bizani onlayn darslarimizga start berdik. 15-dekabr kuni yangi onlayn darsimiz boshlanadi. Darsimizda o't pufi, jigar faoliyatlarini tuzatib, chiroyli qilib, yomon hiddan tuzatib, yomon hidlarni tuzatib, insonni ich qotadigan ayollarimizga yaxshi yo'nalishlarni o'rgatamiz, ishlarni qo'tishlardan mutlaqo qutulishadi, sog'lig'ida normalniy o'zgarish bo'ladi. Kurs vaqtida hamma rahmat davom ettiramiz. Dajada kerak bo'lsa davomiy kurslarimga to'lov qilib, ancha-muncha ayol hozirgi kunda o'zini ustida ishlashdan to'xtamayapti. Rezultatli bomba, qin torayadi, matka ko'tariladi, ich tozalanadi, jigar yumshaydi. Har xil noxush hidlik ketadi. Tug'ruqdan keyin vassinabilitet bo'lasiz, korreksiya figura bo'lasiz va hayotingizda go'zal, chiroyli holatlarga ega